Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun biz Virginiya shtatidamiz va meni oldimda shunaqa bir afsonaviy inson, bu Bobur Malikov. O'z vaqtida aynan Bobur akani dodalari Yo'ldosh Oxunboboyev O'zbekistonning eng birinchi prezidentlari bo'lgan. Bular O'zbekistonda demak adliya vazirlari bo'lgan va Oliy sudda ishlagan paytlarida Gidlen va Ivanov ishlari bo'yicha O'zbekiston xalqiga nisbatan bu qatag'on deb e'lon qilgan odam aynan shu bo'ladi va o'sha paytda rekord darajasidagi son, ya'ni 3,500 odamni oxlagan inson mana shu inson bo'ladilar. Assalomu alaykum, hurmatli Bobur Majidovich. Assalomu alaykum, assalom. Uyingizga shunchalik bizni taklif qilib, Virginiyaga shunaqa mehmon qilganingizdan katta rahmat sizga. Hamisha xush kelibsiz. Mening eshigim hamisha siz uchun va sizning kasbdoshlaringiz uchun ochiq. Demak, birinchi masala. Hamisha ko'pchilik savol beradi. Nima uchun aynan Yo'ldosh Oxunboboyev O'zbekistonning birinchi prezidenti deb hisoblanadi? Chunki ularni, demak, o'sha vazifalari o'sha paytda должность deymizmi, prezident deyilmagan, lekin agarda mantiqiy nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, aynan o'sha prezident vazifalariga kirgan, to'g'rimi? Mana shu narsaga oydinlik kiritsangiz, nima uchun Yo'ldosh Oxunboboyev O'zbekistonning birinchi prezidenti deb hisoblanadi? Avvalambor Yo'ldosh ota mening opoq dadam O'zbekistonning markaziy ijroiy komitetining raisi bo'lgan. Birinchi raisi va shu lavozimda to vafot etgancha 19 yil ishlaganlar. Asosiy mavzuga o'tishdan oldin shunday bir savolki, Yo'ldosh Oxunboboyevni O'zbekistonni demak rivojlanishiga juda ham katta hissalari bor. O'sha 1916-yilda Marg'ilondagi demak o'sha deymiz vastaniya deymiz o'shanda Qozog'istonda qatnashganlari, o'shani deb 2 oy adashmasam qamoqda ham o'tirganlar. Lekin eng asosiysi Farg'ona kanalini qurilishida ular bevosita ishtirok etganlar. Bu yoshlarimiz bilsa kerak, men umid qilaman, bilsalar kerak 1939-40-yillarda O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston hududida qurilgan shunaqa bir eng katta irrigatsion kanallardan biri bo'lgan sobiq Sovet ittifoqida. Uni uzunligi 350 km, ya'ni mana shu kanalni qurilishida qolaversa, Yo'ldosh Oxunboboyev O'zbekistonni rivojlanishiga qanaqa real hissa qo'shgan? Shu narsani ham yoshlarimizga aytib o'tsangiz. Eng asosiy biz bilamizki, O'zbekiston feodal qoloq bir mamlakat bo'lgan boshlanishda. Chunki 3 ta qoloq xonlikdan birlashtirilib, bir O'zbekiston respublikasi tashkil etganda, albatta bu respublikada misol uchun xorazmliklar alohida, buxoroliklar alohida, farg'onaliklar alohida bo'lgan holatda Yo'ldosh otaning eng katta ijobiy hissasi shundaki, bu xalqni birlashtirishda katta harakat qilganlar. Ikkinchisi, bu respublikani o'sha qoloq feodal holatidan industrial qishloq xo'jalik respublikasiga aylantirishga juda katta hissa qo'shganlar. Ha, albatta u paytda o'sha paxta haqida katta katta maqolalari chiqqan, xalqqa shu paxtaning qanchalik muhimligi tushuntirilgan va katta hissasi o'sha kolxozlar tashkil etilishi. Endi mana bundan tashqari, mana bu odamni bekorga o'zbek xalqi otam demagan, otamiz demagan, ota degan nomni Yo'ldosh Oxunboboyev bekorga olmagan. Kitoblar chiqqan, hammasini tushuntirishgan. Mana sizga bir yorqin misol. O'zbekistonda minglab yillar Buxoro yahudiylari yashagan. Hozir endi meni bilishimcha juda kam odam qolgan. Mana shu Buxoro yahudiylarini O'zbekistonda kamsitmasligi uchun va ularga teng huquq berish uchun 30-yillarda Yo'ldosh Oxunboboyev farmonga qo'l qo'yish ham prezidenti vazifasi. Shuning uchun farmonga qo'l qo'yganda oliy o'quv yurtlarga kirishga
Buxoro yahudiylarga milliy aholi bilan teng huquq bergan. 300 ming bola O'zbekistonga u paytda kelgan bo'lsa, bitta ham bola detdomga bormasdan, bolalar uyiga bormasdan oilalarga tarqatilgan. Mana Hazrati Islom inson degan kitobda shu Yo'ldosh ota haqida bir qisqa bir qism o'tib ketilgan. O'sha temirchi Shomahmudovning oilasiga borganlar va borganlarda endi so'rashgan, yoshlari ham shu tegroq bo'lgan va Yo'ldosh ota xo'p qalay ishlar, yaxshi, rahmat, ota mana ko'ryapsiz, hammasi yetarli. Endi shu svet o'tkazilsa, shu Yo'ldosh ota imla qilib qo'yadi katibga. Katib yozib qo'yadi. Palon narsa bo'lsa, buni imla qilib qo'yadi. Ertasini kuniga hamma narsani bajarib berishgan. Yo'ldosh otaning nomi O'zbekistonda ko'p kolxozlarga, ko'chalarga, shaharlarga, rayonlarga berilgandi. Afsuski, bu manqurtlar xalqning sotqinlari, tayizoti yo'q ifloslar Yo'ldosh otaning nomini yo'q qilishga harakat qiladi. Bu bo'lolmaydi. Baribir xalq o'zining sevgan rahbarlarini biladi va mana vafot etganlariga 75 yil bo'pti. Shunga qaramasdan 75 yildan keyin mana biz siz bilan bobayning ismlarini eslab o'tiribmiz. Endi eng asosiy masala. Nima uchun Yo'ldosh Qumoboyev o'sha paytda balkim ruxsat bergandir, balkim shu narsaga birta harakat qilmaganki, aynan O'sh hamda Jalolobodga o'xshagan viloyatlar hozirgi Qirg'izistonga o'tib ketganligi masalasida ozgina bir biz yoshlarimizga oydinlik kiritib bersangiz. Endi bu ham chala savatlardan chiqqan gap. Haqiqatdan o'qimasdan, o'rganmasdan har qanaqa ifloslarning gapini terib o'rtaga tashlaydigan gap. Men tushuntirib bermoqchiman. Sovet O'zbekistoni tashkil etilganda, Sovet O'zbekistonining hududida 12 ta viloyat tashkil etilgan. Na O'sh, na Jalolobod bu viloyatlar O'zbekistonning hududiga kiritilmagan. Chunki bu markazdan bo'lgan. Ya'ni siz hozir 1924-yildagi bo'lgan vaziyatni tushuntirib beryapsizmi? Ayni 24-yilning vaziyati. Mana misol uchun O'zbekistonni Yo'ldosh otaning qilgan harakati shu bo'ldiki, Shohimardonni O'zbekistonga saqlab qolishdi. So'xni saqlab qolishdi va bular hozir anklav bo'lib Qirg'izistonning hududida xuddi bir orollardek qoldi. Lekin na Jalolobod, na O'sh hech qachon O'zbekiston territoriyasi hududi bo'lmagan va Yo'ldosh otaning hech qanaqa bunaqa huquqi bu bir qanaqa yerni palonchi nimalarga berish bu Xrushchevning iflos harakati oqibatida mana hozir Qrim mojarosi orqalisida Rossiya bilan Ukrainaning o'rtasida urush holati bo'lib qolgan. Mana bitta iflos bu, lekin Xrushchev u paytda kim bo'lgan? Sovet Ittifoqining rahbari bo'lgan. Bu Yo'ldosh Oxunboboyev bitta yangi tashkil etilgan respublikaning ijrokom raisi bo'lgan. Bu birinchi, ikkinchidan hammasi esidan chiqazyapti. Qirg'iziston Respublikasi u paytda bo'lmagan. Qirg'iziston Respublikasi avtonom respublikasi deb hozirgi Qozog'istonni nomlashgan. Qora Qirg'iz avtonom viloyati oblasti bu hozirgi Qirg'iziston va bu ikkita hududlar
Кыргызстан Республика автоном республикасы Кыргыз автоном вилаяты икелесе хам Россия Федерациясынын кысмы болган. Россия Федерациясы халаган халатта буларны хаммасыны халагандык кайчы белән кыйганды нима кылган. Шуның өчен Юлдаш Ахмабаевны менә Википедияны ачып карашларың мөмкин. Hech qandaqa Oxumobayevning bundaqa ig'vo gaplarga aloqasi yo'q. Bu holatda mening boshqa savolim bor. Xo'p, Qirg'izistonga o'sh jallovat berilibdi. Tojikistonni nimaga alohida bo'lmasam respublika qilishdi? 1930-yilda. Ha, Tojikiston O'zbekistonning bir qismi edi-yu. Tojikiston bu Sharqiy Buxoro edi-yu. Nima buni haqida hech kim hech narsa demaydi? Yana bir bor aytayapman. Afsuski bizaning chala savod fuqarolarimiz, fuqaro ham biz bular endi ziyolilarimiz. Aholini boshini aylantirib, ahmoqona gaplar bilan to'ldirib tashlagan. Hurmatli Bobur aka, sizga katta rahmat. Men eslatib o'taman, bugungi suhbatdoshim bu Bobur Malikov. Bobur Majidovich o'z vaqtida O'zbekistonning eng birinchi adliya vaziri, qolaversa Oliy sudida rais bo'lib va O'zbekistonning eng birinchi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi elchilari bo'lgan, aynan Bill Clinton paytida. Sizga shunaqa maroqli suhbat uchun katta rahmat. Siz ishlaringizga muvaffaqiyat, sog'lik, salomatlik va oxirgi iltimosimiz bizning kanalimizga. Sizni hozir ko'rib turgan O'zbekiston yoshlari butun dunyoni, demakki davlatlarida bilasiz, hozir biz O'zbekiston yoshlari bor. Mana shu kanaldan tomosha qilishyapti, Mr. Otabek TV kanalini. Bizni Mr. Otabek TV kanaliga qanaqa tilaklaringiz bor? Birinchidan sizga muvaffaqiyat. Bizning yoshlarimizga, o'sha o'zbek yoshlarimizga men aql, raqovat, sadoqat berishni iltimos qilaman va o'qinglar, o'rganinglar,